assalomu alaykum hurmatli briefing ishtirokchilari hurmatli xonimlar va janoblar o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari sayloviga bag'ishlangan bugungi brifingda surxondaryo viloyati saylov komissiyasining a'zolari belgilangan tartibda akkreditatsiyadan o'tkazilgan kuzatuvchilar mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari fuqarolik jamiyati institutlarining vakillari bevosita ishtirok etmoqdalar hurmatli brifing ishtirokchilari ertaga ya'ni 27 oktyabr yakshanba kuni o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi kuni saylovga bugun mamlakatimizda shu jumladan viloyatimizda ham katta tayyorgarlik ko'rildi ijozatlaringiz bilan saylovga tayyorgarlik borasida amalga oshirilgan ishlarga qisqacha to'xtalib o'tsam saylovning mamlakat hayotidagi alohida o'rnini e'tiborga olib ushbu jarayonga fuqarolarni keng jalb etish maqsadida 27 oktyabrdagi saylov mening tanlovim obod vatanim shiori ostida o'tkazilmoqda hurmatli brifing ishtirokchilari bu yilgi saylovlarga qonunchiligimizga kiritilgan o'zgarishlarga asosan saylov organlarining yangi tizimi ya'ni markaziy saylov komissiyasi hududiy saylov komissiyalari xalq deputatlari viloyatlar va toshkent shahar kengashlariga saylov o'tkazish bo'yicha okrug saylov komissiyalari tuman va shahar saylov komissiyalari hamda uchastka saylov komissiyalari tomonidan o'tkaziladi hududiy saylov komissiyasi oliy majlis qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovlariga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazishni tashkil etadi hududiy saylov komissiyasi viloyat hududi doirasida tuzildi hududiy saylov komissiyalarining asosiy vazifalaridan biri tegishli hududda qonunchilik palatasi mahalliy kengashlar deputatlari saylovlariga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazishni tashkil etish hamda qonunchilik palatasi deputatlari saylovida tegishli hudud bo'yicha saylov natijalarini aniqlash va ularni markaziy saylov komissiyasiga taqdim etish hisoblanadi hududiy saylov komissiyalari a'zolarining umumiy soni yigirma bir nafardan iborat bo'lib 67 foizi erkaklar 33 foizi ayollarni tashkil etadi hududiy saylov komissiyalari tarkibida turli kasb egalari tajribali huquqshunoslar iqtisodchilar pedagoglar jurnalistlar shifokorlar muhandislar jalb etilgan a'zolarning deyarli barchasi oliy ma'lumotli mutaxassislar ekani avvalgi saylovlarda tajriba to'planganligi komissiyalarning nufuzini va mas'uliyatini yanada oshiradi okrug saylov komissiyalari xalq deputatlari viloyat kengashi sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishni tashkil etadi hududiy saylov komissiyalari tomonidan ellikta okrug saylov komissiyalari tuzildi tuman shahar saylov komissiyalari tegishli tuman shahar hududida qonunchilik palatasi mahalliy kengashlar deputatlari saylovlariga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazishni tashkil etish maqsadida viloyatning o'n beshta tuman va shaharlarida tashkil etildi uchastka saylov komissiyalarining asosiy vazifalari saylov kuni saylov uchastkasida ovoz berishni tashkil etish va ovozlarni sanab chiqish hisoblanadi hududiy saylov komissiyasi tomonidan 865 ta oltmish saylov uchastkasi tuzildi uchastka saylov komissiyalari a'zolarining umumiy soni 9451 ming nafarni tashkil etadi a'zolarning 46.9 foizi ayollardir imkoniyati cheklangan shaxslar esa 174 yuzi nafarni tashkil etadi shuni alohida ta'kidlash lozimki uchastka saylov komissiyalari a'zolarining 50.2 butun o'nda foizini yigirma yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan fuqarolarimiz tashkil etadi o'zbekistonda saylov jarayonlariga raqamli texnologiyalarni joriy etish doimiy e'tibor qaratilgan eng muhim yo'nalishlardan biridir saylovchilarning yagona elektron ro'yxati saylov jarayonini boshqarish axborot tizimining so'nggi yillarda o'tkazilgan saylovlarda muvaffaqiyatli qo'llanilgani shular jumlasidandir milliy saylov tizimiga ye saylov axborot tizimining joriy etilgani qayd etilganidek bu yilgi saylovdagi muhim yangilik hisoblanadi ye saylov interaktiv portalida saylovlarni ochiqligini ta'minlash va aholini saylovga oid ma'lumotlar bilan ta'minlash bo'yicha bir qator qulayliklar yaratildi jumladan saylovchilar soni saylov okruglari soni bir mandatli saylov okruglari chegaralari barcha deputatlikka nomzodlar to'g'risidagi ma'lumotlar qonunchilik palatasiga deputatlikka nomzodlarning tarjimai holi va dasturi to'g'risidagi ma'lumotlar barcha tanishib chiqishi uchun joylashtirildi bundan tashqari saylovchilar siyosiy partiyalar deputatlikka nomzodlar mahalliy va xorijiy kuzatuvchilar mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositasi vakillari uchun bir qator foydali va muhim ma'lumotlar ko'rib chiqish uchun joylandi ye saylov axborot tizimi raqamli hukumatning idoralararo integratsion platformasi bilan integratsiya qilinib tegishli davlat organlarining ma'lumotlar bazalaridan ma'lumotlarni avtomatik ravishda olish yo'lga qo'yildi bu esa yigirmaga yaqin turdagi ma'lumotlar jumladan shaxslarning familiyasi va ismi fotosurati ma'lumoti mutaxassisligi ish joyi va lavozimi kabi ma'lumotlar avtomatik tarzda shakllantirish imkonini berdi bu imkoniyatlar saylov jarayoni ishtirokchilarining vaqt sarfi va ma'muriy xarajatlarini tejab ularga qo'shimcha qulaylik yaratdi mamlakatimiz milliy saylov tizimida ilk bor joriy etilgan ye saylov tizimi saylovga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'zining qulayligini to'la namoyon etdi mazkur interaktiv portalning qulayligi shundaki viloyatimizdagi saylov komissiyalari tomonidan ro'yxatga olingan jami ikki ming yuz nafar deputatlikka nomzodlarning mobil telefonlariga ular tegishli vakillik organi saylovi bo'yicha deputatlikka nomzod etib ro'yxatga olinganliklari ye saylov tizimi yordamida ishonchli vakillarini ro'yxatdan o'tkazish mumkinligi va saylov oldi tashviqoti boshlanishi hamda muddatlari to'g'risida xabarnomalar yuborildi bundan tashqari saylov oldi tashviqoti davrida deputatlikka nomzodlarga o'nga yaqin saylov jarayoni bilan bog'liq bo'lgan boshqa sms xabarlari ham yuborildi shuningdek siyosiy partiyalardan kuzatuvchilar nomzodlarning ishonchli vakillari ye saylov tizimi orqali ro'yxatdan o'tkazildi hamda ularning guvohnomalari tizimda avtomatik tarzda shakllanib ularga yuborildi saylov kuni saylov jarayonini real vaqt rejimida onlayn video translyatsiya qilish maqsadida viloyatimizning tuman va shaharlari hududidagi tegishli texnik talablarga muvofiq bo'lgan saylov uchastkalarida videokameralar o'rnatildi bu markaziy saylov komissiyasining matbuot markazidagi ekranlarida saylov uz rasmiy veb saytida hamda o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining o'zbekiston 24 va boshqa telekanallarida ovoz berish jarayonini real vaqt rejimida kuzatish imkoniyatini beradi saylov kompaniyasida ishtirok etishiga ijozat berilgan 5 ta siyosiy partiya tomonidan surxondaryo viloyati tuman shahar kengashlari deputatligiga ko'rsatilgan jami 2100 nafar nomzod ro'yxatga olindi xalq deputatlari surxondaryo viloyati tuman shahar kengashlari deputatligiga siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlar orasidan ayollar soni 893 nafarni yoki 40.5% ni tashkil etdi avvalgi saylovlarga qaraganda nomzodlar ham ancha yoshargan xalq deputatlari surxondaryo viloyati kengashi deputatligiga nomzodlarning o'rtacha yoshi 46.5 yosh ulardan 52.4 ikki foizi qirq yoshgacha bo'lganlar 37.3 yetti butun foizi qirq besh yoshdagilardir nomzodlar orasida eng yoshi 21 yosh nomzodlarning 90.2 foizi oliy ma'lumotli nomzodlar orasida iqtisodchilar 18.6 foiz pedagoglar 31.1 foiz muhandislar 7.4 foiz shifokorlar 9.2 foiz huquqshunoslar 4.4 foiz tadbirkorlar fermerlar va boshqa soha vakillari yigirma ikki butun o'nda uch foizni tashkil etadi mamlakatimizda yashayotgan aksariyat millat va elatlarning vakillari ham deputatlikka nomzodlar orasida bor xalq deputatlari surxondaryo viloyati kengashi deputatligiga nomzodlarning 126 nafari tojik 2 nafari qozoq 14 nafari turkman 6 nafari rus va o'n besh nafari boshqa millatlarni tashkil etadi ma'lumki saylov oldi tashviqoti saylov kompaniyasi davrida amalga oshiriladigan va saylovchilarni nomzodni yoki siyosiy partiyani yo'qlab ovoz berishga undashga qaratilgan faoliyatdir markaziy saylov komissiyasining 2024 yil 20 sentyabrdagi 1384 uch sakson sonli qarori bilan qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi bo'yicha saylov oldi tashviqoti 2024 yil 22 ikkinchi sentyabrdan boshlanishi belgilandi shuningdek deputatlikka nomzodlarning va siyosiy partiyalarning saylov oldi tashviqoti davrida ommaviy axborot vositalarida chiqishlari siyosiy partiyalarga saylovda ishtirok etish uchun ijozat berilgan navbati ketma ketligi ya'ni birinchi tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati o'zbekiston liberal demokratik partiyasi ikkinchi o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasi uchinchi o'zbekiston ekologik partiyasi to'rtinchi o'zbekiston xalq demokratik partiyasi beshinchi o'zbekiston adolat sotsial demokratik partiyasi etib belgilandi saylov oldi tashviqoti 25 oktyabrda nihoyasiga yetkazildi saylov kuni va ovoz berishga bir kun qolganida tashviqotga yo'l qo'yilmaydi saylovni yuqori saviyada tashkil etishda saylov kompaniyalari a'zolarining milliy saylov qonunchiligi va amaliyoti Xanda, xalqaro saylovga oid standartlar bo'yicha bilim va amaliy ko'nikmalarni mustahkamlash muhim ahamiyatga ega saylov tashkilotchilarining malakasini oshirish maqsadida kaskad usulida 3 bosqichli o'quv amaliyot mashg'ulotlari tashkil etildi natijada surxondaryo viloyati bo'yicha to'qqiz mingdan ortiq saylov komissiyasi a'zolari trenerlar va operatorlarning saylov qonunchiligi bo'yicha malakasi oshirildi hududiy saylov komissiyasi va barcha darajadagi saylov komissiyalari o'z ishini hamisha ochiqlik oshkoralik va shaffoflik tamoyillariga binoan tashkil etib kelmoqda buning yaqqol dalili hududiy saylov komissiyasi huzurida matbuot markazi faoliyatining yo'lga qo'yilganligidir saylovchilarning huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida hududiy saylov komissiyasining rasmiy veb saytiga Ucce, bir yuzi o'n beshta ma'lumot joylashtirildi saylov kunini eslatuvchi sms xabarlari fuqarolarning mobil telefonlariga yuborildi shuningdek saylov kompaniyasiga hamda saylovchilarni saylovga jalb qilishga doir telekanallarda bir ming bir yuz oltmish uchta radiolarda bir yuz yetmish beshta bosma nashrlarda 376 ta, veb saytlarda 184 ta, telegram kanallarida 881 ta hamda boshqa ijtimoiy tarmoqlardan 759 ta ma'lumotlar e'lon qilindi saylovchilarni o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi kuni siyosiy partiyalar va deputatlikka nomzodlar haqida xabardor qilishga qaratilgan hamda saylovda faol ishtirok etishga chaqiruvchi turli o'lchamlardagi plakatlar nashr etilib aholi gavjum joylarga joylashtirildi bundan tashqari viloyat bo'ylab yuzga yaqin bilbordlarda besh xil namunadagi chorlov bannerlari o'rnatildi shuningdek avtobus bekatlari va avtobus salonlariga chaqiriqlar aks ettirilgan videoroliklar joylashtirildi hurmatli briefing ishtirokchilari mamlakatimiz parlamenti va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq jarayonlarni jumladan saylovchilarni ovoz berish jarayonini siyosiy partiyalarning fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlarining özü xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlarning kuzatuvchilari jurnalistlar shu jumladan xorijlik jurnalistlar kuzatib boradi saylov jarayonlarida ochiqlik va oshkoralikni ta'minlashda kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillarining ishtiroki muhim ahamiyatga ega hududiy saylov kampaniyasi tomonidan siyosiy partiyalardan 4325 nafar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan 865 nafar kuzatuvchilar ro'yxatga olindi hurmatli brifing ishtirokchilari hududiy saylov komissiyasi saylovga tayyorgarlik jarayonida nogironligi bo'lgan fuqarolarning alohida ehtiyojlariga hamisha jiddiy e'tibor qaratib keladi bu oliy majlis qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonlarida ham o'zining amaliy ifodasini topdi saylovlarda nogironligi bo'lgan shaxslarning erkin va hech qanday to'siqlarsiz amalga oshirilishini ta'minlash bo'yicha tegishli choralar ko'rildi nogironligi bo'lgan shaxslarning saylovdagi ishtiroki uchun tegishli infratuzilmaviy sharoitlar yaratildi barcha saylov uchastkalariga brayl alifbosi asosida tayyorlangan trafaretlar yetkazildi ovoz berish xonalariga maxsus jihozlangan yashirin ovoz berish kabinalari joylashtirildi ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi saylovchilarga mavjud bo'lgan saylov uchastkalarida optik lupalar yetkazildi uchastka binolari nogironlar aravachasiga moslashtirilgan nishab yo'laklari ya'ni panduslar yoki yordamga chaqirish tugmasi bilan jihozlandi saylov qonunchiligiga binoan saylov kuniga qadar yoki saylov kuni 18 yoshga to'lgan o'zbekiston respublikasining fuqarolari saylovda ovoz berish huquqiga ega o'zbekiston respublikasi hududidan tashqarida istiqomat qilayotgan yoki bo'lib turgan o'zbekiston respublikasining fuqarosi saylovda ishtirok etishga to'la haqli hisoblanadi saylovchilarning ro'yxati saylov jarayonini boshqarish axborot tizimida mavjud saylovchilarning yagona elektron ro'yxatiga asosan saylov uchastkalari kesimida shakllantirildi bitta saylovchi faqat bitta saylovchilar ro'yxatiga kiritildi viloyatimiz bo'yicha saylovchilarning yagona elektron ro'yxatiga 1 million to'rt ming besh nafar saylovchilar kiritildi saylovda ilk marotaba qatnashadigan yoshlar 33 uch ming sakkiz nafarni tashkil etadi saylovchilarning ro'yxatlari saylovga 15 kun qolganida hamma tanishib chiqishi uchun taqdim etildi saylovchilar uchastka saylov komissiyasi binosida markaziy saylov komissiyasining rasmiy veb sayti yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali saylovchilar ro'yxati bilan tanishishlari mumkin mahalliy kuzatuvchilar saylovchi fuqarolar saylovning boshqa ishtirokchilari bevosita o'zlari va vakillari orqali saylov komissiyalariga ariza taklif va shikoyat bilan murojaat qilishlari mumkin saylov qonunchiligiga ko'ra murojaatlar 3 kun muddatda agarda saylovga 6 kundan kam vaqt qolgan bo'lsa yoki ovoz berish kuni kelib tushgan murojaatlar esa darhol ko'rib chiqilib ularga yozma javob beriladi o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi bo'yicha saylov kampaniyasi boshlanishi e'lon qilinganidan buyon hududiy saylov komissiyasiga 9 ta murojaatlar kelib tushdi fuqarolarda saylov tashkilotchilari yu jurnalistlardan tushayotgan barcha murojaatlarga hududiy saylov komissiyasining a'zolari tomonidan o'z vaqtida malakali javoblar ko'rsatildi tushgan murojaatlarning birortasi e'tibordan chetda qolayotgani yo'q milliy saylov qonunchiligimizga binoan saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchi muddatidan oldin ovoz berish huquqiga ega muddatidan oldin ovoz berish saylovga 10 kun qolganida boshlanadi va saylovga 3 kun qolganida tugallanadi muddatidan oldin ovoz berish joriy yilning 16-23 oktyabr kunlari bo'lib o'tdi viloyatimiz hududidagi saylov uchastkalarida 45589 nafar saylovchilar muddatidan oldin ovoz berish huquqidan foydalanishdi o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovida ovoz berish joriy yilning 27 oktyabr kuni soat 8:00 dan 20:00 gacha o'tkaziladi saylovchi uchastka saylov komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatni ko'rsatadi hamda saylovchilar ro'yxatiga imzo qo'yadi shundan keyin unga saylov byuleteni beriladi ayrim saylovchilar sog'ligining holatiga yoki boshqa sabablarga ko'ra ovoz berish binosiga kela olmagan hollarda tegishli uchastka saylov komissiyasi ovoz berishni ushbu saylovchilarning iltimosiga binoan ular turgan joyda tashkil etishi mumkin hurmatli brifing ishtirokchilari quyidagilarga alohida e'tibor qaratishingizni so'raymiz ikki ming yigirma to'rtinchi yil yigirma yettinchi oktabr kuni viloyatimizda uch turdagi saylov bir vaqtda o'tkaziladi oliy majlis qonunchilik palatasi deputatlari saylovi xalq deputatlari viloyat kengashi deputatlari saylovi xalq deputatlari tuman va shahar kengashlari deputatlari saylovi bu yilgi saylovda saylovchilarga ovoz berish uchun to'rt turdagi saylov byuletenlari beriladi qonunchilik palatasi deputatlari sayloviga doir bir mandatli saylov okrugi bo'yicha saylov buleteni qonunchilik palatasi deputatlari sayloviga doir yagona saylov okrugi bo'yicha saylov blleteni mazkur saylov byuleteniga saylovda ishtirok etayotgan siyosiy partiyalarning nomi ramziy belgisi ularning saylovda ishtirok etishi uchun ijozat berilgan navbatiga muvofiq ketma ketlikda ya'ni tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati o'zbekiston liberal demokratik partiyasi o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasi o'zbekiston ekologik partiyasi o'zbekiston xalq demokratik partiyasi o'zbekiston adolat sotsial demokratik partiyasi kiritildi 3-chi xalq deputatlari viloyat kengashi deputatlari sayloviga doir saylov beten to'rtinchi xalq deputatlari tuman shahar kengashi deputatlari sayloviga doir saylov byulleteni saylov uchastkalarida soat 20:00 da 20 ovoz berish tugaganligi e'lon qilinadi va saylov byuletenlari bo'yicha ovozlar sanab chiqiladi saylovda bir mandatli saylov okruglari bo'yicha ovoz berishda ishtirok etgan saylovchilarning boshqa nomzodlarga nisbatan ko'proq ovozini olgan nomzod saylangan deb hisoblanadi qonunchilik palatasiga saylovda yagona saylov okrugi bo'yicha ovoz berishda ishtirok etgan saylovchilarning kamida 7 foiz ovozini olgan siyosiy partiyalar belgilangan tartibda mandatga ega bo'ladi xalq deputatlari viloyat kengashiga saylov yakunlariga ko'ra hududiy saylov komissiyasining qarori saylovdan keyin 10 kundan kechiktirmay qabul qilinadi hamda hududiy saylov komissiyasining rasmiy veb saytida va boshqa manbalarda e'lon qilinadi hurmatli briefing ishtirokchilari so'zimning yakunida barcha darajadagi saylov komissiyalari o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovlariga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'z ishini saylov kodeksi talablariga binoan qonuniylik mustaqillik xolislik ochiqlik oshkoralik hamda adolatlilik tamoyillariga qat'iy amal qilgan holda tashkil etib kelayotganini alohida ta'kidlamoqchiman qadrli saylovchilar ertaga yigirma yettinchi oktyabr yakshanba kuni har birimiz konstitutsiyaviy huquqimizdan foydalanib saylovlarda faol ishtirok etaylik e'tiboringiz uchun rahmat